o'zgaruvchan, o'zida har xil turdagi ma'lumotlarni saqlashi mumkin. Misol uchun, biror bir tekst. Bu turdagi ma'lumotlar boshqalardan farqli, har doim qo'sh tirnoq ichiga olinishlari shart. Bu turdagi o'zgaruvchanlarni yaratish uchun bir xil dasturlashtirishlarida o'zgaruvchan nomi oldidan string kal so'zini yozishimiz kerak. String turini o'zbekchaga tarjima qilganda qator ma'nosini beradi. Bunga sabab ko'pchilik dasturlash tillarida string turi faqat bir qatorga teng bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda fu o'zgaruvchani to'g'ri, lekin bar o'zgaruvchani noto'g'ri. Hozirgi zamonaviy tillarda ikki variant ham to'g'ri hisoblanadi. Integer yoki ko'pincha int degan qisqa varianti uchraydi. Butun son degan. Bu turdagi o'zgaruvchan yaratish uchun o'zgaruvchan nomi oldidan int kal so'zini qo'yamiz. Kasr sonlarni yozish uchun mo'ljallangan tur float deyiladi. Bir xil tillarda double, decimal degan variantlari ham uchrab turadi. Boolean turida faqat ikki xil qiymat bo'lishi mumkin. True, ya'ni haqiqat va false, ya'ni yolg'on. Ushbu tur haqida keyingi darsimizda kengroq to'xtalib o'tamiz. Esingizda bo'lsa, parametrlar ham oddiy o'zgaruvchandek ishlar edi. Demak, ularning yoniga ham turlarini ko'rsatishimiz kerak. Bizning funksiya hech qanaqa ma'lumot qaytarayotgani yo'q. Shuning uchun funksiya nomi oldidan void kalit so'zini yozib qo'yishimiz kerak. Agar funksiya biror bir ma'lumot qaytarsa, void turiga qaytarilayotgan ma'lumot turini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Funksiyalar return kalit so'zi orqali biror bir ma'lumot qaytarishlari mumkin. Bu yerda funksiya integer turini qaytaryapti. Demak, biz amin bo'lishimiz mumkinki, funksiya har doim butun son qaytaradi. Funksiya qaytarayotgan ma'lumotni biror bir o'zgaruvchanda saqlashimiz mumkin. Bu yerda bas 10 ga teng bo'ladi, chunki funksiya 3 qo'shuv 7 ni qaytarmoqda. Biz esa o'sha qaytgan ma'lumotni bazada saqlamoqchimiz. Boshqacha qilib, bas fu funksiyasi qaytarayotgan ma'lumotga teng desak bo'ladi. Ma'lumotni o'zgaruvchanda saqlamasdan birdaniga ekranga chiqarsa ham bo'ladi. Bu yerda esa kompilyator bizga xato qilganimizni ko'rsatadi. Chunki funksiya integer qaytaryapti va biz uni string turiga ega bo'lgan baz o'zgaruvchaniga joylamoqchi bo'layapmiz. Ya'ni bir turdagi o'zgaruvchanga boshqa bir turdagi ma'lumotni joylab bo'lmaydi. Funksiya biror bir ma'lumotni qaytargach, u o'sha joyda to'xtaydi. Misol uchun bu yerda 1 va 2 raqamlar ekranga chiqadi-yu, lekin 3 va 4 raqamlar ekranga chiqmaydi. Dasturlash tillarini dinamik va statik turlovchi tillarga bo'lsak bo'ladi. Statik turlovchi tillarda har doim ma'lumot turini ko'rsatishimiz shart. Statik dasturlash tillarida o'zgaruvchanning turini o'zgartirib bo'lmaydi. Misol uchun int turiga ega bo'lgan o'zgaruvchan yaratdik. Uning qiymati 44 ga teng, keyinroq uning qiymatini 13 ga o'zgartirdik. Bu to'g'ri, chunki 44 va 13 butun son hisoblanadi. Keyinroq uning qiymatini hello so'ziga o'zgartirmoqchi bo'ldik. Bu yerda kompilyator bizga xatolikni ko'rsatadi, ya'ni bu o'zgaruvchaniga hello qiymatini berib bo'lmaydi, chunki hello string turiga tegishli. Buda esa faqat integer saqlaymiz deb yozganmiz. Dinamik tillarda o'zgaruvchanlarning turini istalgancha o'zgartirsa bo'ladi. Dinamik tillarda o'zgaruvchanning turini ko'rsatish shart emas. O'zgaruvchan yaratilayotganda unga beriladigan qiymat qo'sh tirnoq ichida bo'lsa, kompilyator uni string ekanligini tushunadi va o'zgaruvchan turini string deb belgilaydi. Qo'sh tirnoq ichida bo'lmasa va raqamlardan iborat bo'lsa, uni integer ekanligini tushunadi. Raqamlar orasida nuqtasi bo'lsa, uni float ekanligini tushunadi. Qiymat false yoki true ga teng bo'lsa, uning boolean ekanligini tushunadi.
Static turlovchi tillarda har doim o'zgaruvchan turini ko'rsatishimiz shart. Funksiya nima qaytarishini ham. O'zgaruvchan turini o'zgartirib bo'lmaydi. Funksiya ham har doim bir xil turdagi ma'lumotni qaytarishi shart. Dinamik turlovchi tillarda o'zgaruvchan turini ko'rsatish shart emas. O'zgaruvchan turi ham istalgancha o'zgarib turishi mumkin. Funksiya ham har safar har xil turdagi qiymat qaytarishi mumkin. Dinamik turlovchi tillardagi bu xususiyat ko'pchilikka dasturlash tilini oson o'rganishiga imkon beradi. Dasturlarni tezroq yozish mumkin. Lekin ushbu tillarning katta minusi, bu tilda yozishni o'rgana boshlagan yosh dasturchilar tur nima ekanligini umuman tushunishmaydi. Bu esa dasturdagi katta xatolarga olib kelishi mumkin. Tur nima ekanligini tushunmagan dasturchilar yozgan dasturlari kam sifat va xatolarga boy bo'ladi. Shuning uchun ham tajribali dasturchilar dinamik turlovchi tillarda yozishsa ham har doim qaysi o'zgaruvchan, qaysi turga ega ekanligini yodda saqlaydilar. Hech qachon bir turdagi o'zgaruvchan yaratib, unga boshqa turdagi qiymat bermaydilar. Ularning funksiyalari har doim bir xil turdagi qiymat qaytaradi. Ilgari kodni tezroq yozishni ta'minlash uchun o'ylab topilgan dinamik turdagi tillar qaytamiga dasturchiga bosh og'riq bo'ldi. Misol uchun PHP tili dinamik turlovchi til sifatida yaratilgan. Oxirgi yillar tajribasi dinamik tillarning minuslarini ko'rsatgach, ushbu tilda ham o'zgaruvchanlar, parametrlar va funksiyalar qaytaradigan turlarini ko'rsatish imkoni yaratildi. Boshqa dinamik tillar ham ushbu yo'nalishda ishlashmoqda. Kelajakda balkim barcha tillar static turlovchi bo'lar. Lekin medalning boshqa tomoni ham bor. Bugungi kunda eng mashhur tillar hisoblangan JavaScript, PHP va Python tillari dinamik turlovchi tillar hisoblanadi. Demak, qaysi tilda dastur yozishingizdan qat'iy nazar, ma'lumot turlari nima ekanligini yaxshi tushunib oling.